O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'tgan yili 24-sentyabr kuni tabiiy gaz nazorati va hisobining avtomatlashtirish tizimini joriy etish loyihasini amalga oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorni imzoladi. Unga ko'ra, joriy yilning 1-avgustiga qadar bu loyiha 100% amalga oshirilishi lozimligi belgilab qo'yildi. Bugungi kunda Samarqand viloyatiga 42 mingga yaqinroq gaz hisoblagich ajratilgan bo'lib, hozirgacha 32 ming tasi o'rnatib bo'lindi. O'rnatish bo'yicha pudratchi tashkilotlarni shartnoma asosida ishga qabul qilganmiz. Ularga tushuntirish olib borilgan. Har bitta gaz hisoblagich, himoya qutisi, bosim rostlagich aholi xonadonlariga mutlaqo bepul o'rnatishlari olib borilmoqda. Hudud gaz ta'minot Samarqand viloyat bo'limi tomonidan 43 mingga yaqin aqlli elektron gaz hisoblagichlar o'rnatilishi rejalashtirilgan. Ilgari shu kechasi 12 bir kechasi ko'cha boshini bezovta qilib uyg'otib, gerpeshini chaqirib, gazni ko'tartirardik. Hozir unaqa gap yo'q. Shoshiklarimiz normal ishlayapti. Ammo yaratilayotgan qulayliklardan hamma ham bir xil mamnun emas. Shu gazni hozirgina ozgina muammosi shu bo'layaptiki, hali to yo'lga tushgancha bu shoshiklarimiz hali yangi o'rnatilgan svetda juda yaxshi. To'ladi, sraz yonadi. Bularda ozgina shu kamchiliklari borib gor gazdan so'rab, haligi to'laganingizdan keyin kodini berayotgan, shu bilan yo'q ekan. Lekin baribir yaxshi oldingidan. Iste'molchi telefon raqamiga SMS kod, SMS xabar yuborilyapti. O'sha 3 kun muddat ichida qarzdorligini to'lash bo'yicha. Birdan kelyapti-da, qarzdorligingiz muncha bo'ldi, deyapti. Keyin tarmoqda ulanish harakati bor, deyapti. Ehtimoli bor, deyapti. Uzish degan. Ish shundan keyin biz to' borib tugullab qaytamiz degancha bu yerga kelsak 3 yil qo'yibdi-da. Mutaxassislarning aytishicha, o'lchagich qurilmaning yonidagi mana bu reduktorlar gerpi katta bosimli gazni taqsimlash vazifasini bajaradi. Ammo hozirda o'rnatilgan bu qurilmalar ko'p hollarda jumragiga chub tiqilgan yoki ibboylangan holatlarga guvoh bo'lishingiz mumkin. Agarda uni olib tashlasangiz, xonadoningizga gaz yetib kelishi to'xtaydi. Hozir chubchani olamiz, gaz qochadi. Ama gaz işte. Şu asosiy maqsad nimada shu ipni yoki chupdi? Qo'yishda asosiy maqsad. Buni qo'yishdan maqsad hali birinchi gaz hisoblagichni bosim rostlagichni qo'ygan vaqti uni me'yorga keltirilmagan bo'ladi. Eksploatatsiya xodimi keyinga qadar ajib ba'zi holatlar bo'lishi mumkin. Bu kabi tushunmovchiliklar ortidan ijtimoiy tarmoqlarda ham elektron gaz hisoblagichlari yuzasidan iste'molchilarning e'tirozlari aytib o'tilmoqda. Новые счетчики, которые устанавливают у нас в городе Бухаре. То, что он идет из пластиковых труб, мало того, что они не газостойкие, это раз. Плюс еще и не термостойкие, но коррозионостойкие, что очень неважно это. Дальше смотрим, Горгаз пришел, установил газовый счетчик, вот открываю непломбированную часть, это уже выход газа. Смотрите, что здесь творится. Нет сальника. Umid qilamizki, aqlli gaz o'lchagichlarni o'rnatib ishlash mexanizmini yo'lga solish kerak bo'lgan xodimlarga maxsus darslar o'tkazilib, ish maromiga yetkaziladi va iste'molchilar e'tiroziga o'rin qolmaydi. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.